Житель, axir ko'rib turibsan-ku, mening labirintim yutadi bu o'yinimizda. Mening labirintimni qaragin. Ana bu yerdan mana senikini qara endi, житель. Senikini qara-yu, endi menikini qara. Meniki u narigi chekkadan keyin bu yoqqacha kelgan. Senikichi? Seniki juda ham kichkina-ku axir. Qaragin o'zing, вообще kichkina-ku. Men aniq yutaman, житель. Men aniq yutaman. Men bilan bahslashib ko'rma. Mana mening labirintim. Ko'ryapsanmi qanaqa kattaligini? Ha, житель, ko'ryapsanmi? Sen baribir yutqazasan. Sen shuni tushunmayapsan, житель. Sen labirintingni qara. Namuncha kichkina bu. Men aniq yutaman. Kompot, yo'q, sen o'yin davomida ko'ramiz. Men yutaman, Kompot, bu o'yinda men. Keyin undan ko'ra nimadirga kelishamiz, житель, lekin mening yutishim aniq, chunki men aniq yutaman bu labirintingdan. Juda ham kichkina-ku axir. Kichkinaligini qara. Hammaga salom, do'stlarim, sizlar bilan men Kompot. Xush kelibsiz mening yangina videomga, do'stlar. Hozir житель bilan bahs boyladik. Men labirint qurdim, u ham labirint qurdi. Kimning labirinti zo'r degan bahs qildik. Lekin uni labirintini qaranglar, do'stlar, juda ham kichkina. Menikini qaranglar, do'stlar, juda ham katta. Shuning uchun, do'stlar, hozir tushuntirsam tushunmayapti житель. Men yutaman deb yotibdi. Mana, do'stlar, mening labirintim. Uning labirintini qaranglar endi, do'stlar. Men yutishim aniq desam, u ishonmayapti. Житель, baribir men yutaman. Maslahatim, 300 изумруд ga bahs o'ynama. Yo'q, Kompot, men 300 изумруд ga bahs o'ynayman. Men yutaman bu o'yinda. Mayli, житель, o'zing bilasan, 300 изумруд li bo'lib olaman. Aniq men yutaman. Javob, житель. Xo'sh, uni boshlayveraymi, житель? Ha, boshlayver. Kompot, oldindan xursand bo'lma, baribir men yutaman. Mayli, житель, mayli, sen yutasan. Do'stlar, bu axir men yutishim aniq-ku bu o'yin. A, do'stlar. Bu nima? Стоп. Житель. Житель, men qayerdaman? Axir, житель, bu yoqqa kel. Nima? Labirint? Nima? Do'stlar, изумруд li narsalar, изумруд li kiyimlar va изумруд li qilich. Mayli, bularni kiyib olaman. Do'stlar, endi menimcha bitirishga to'g'ri keladi. Shuning uchun ham житель bemalol maqtanayotgan ekanda, men yutaman, men yutaman deb. Nima? Изумруд li bloklar? Yo'q, do'stlar, buni qilichda sindirishni foydasi yo'q. Yana biroz aylanib ko'raychi. Xo'sh, mana bu yer, o, сундук, hop. Mana, do'stlar, кирка bor ekan. Endi anavi изумруд li bloklarni olishim kerak menimcha. Xo'sh. Ishqilib yutqazib qo'ymasam bo'ldi-da, do'stlar. 300 так изумруд ga tushaman. Balkim житель ham, men ham yutsam, 300 так изумруд ni bo'lishib olamiz, do'stlar. Изумруд lar endi hozir qishlog'imizda eng muhim pul anavisida, do'stlar. Mayli, bu изумруд larni olaveraman. Xo'sh. Nima, житель, bu sen bu yerda nima qilyapsan? Kompot, endi ko'ramiz. Aytgandimku men yutaman deb. Ha, житель, yaxshi quribsan. Xo'sh, menga endi nima kerak bo'ladi? 21 ta изумруд li blokka mendan narsa sotib olgin. Mayli. Qani, nima berasan menga? Anavi nima kerak bo'ladi hozir menga, shuni aytib bersen. Senga bir рычаг kerak bo'ladi. O'shani olgin, 21 ta blokka almashaman. Olmasa bitira olmaysan bu labirintni. Ha, bo'ldi, житель, yutganimdan keyin gaplashamiz, bo'pti. Do'stlar, ishqilib eson-omon yutib olayda. Mana житель o'zi ham shu yerda ekan. Mana 21 ta blokka mana bunaqa рычаг oldim. O, menimcha, do'stlar, рычаг mana shu yerga kerak bo'ladi. Xo'sh. Ha, menimcha aniq mana shu yerdan yuraman, do'stlar. Hoppa. Endi qayerga? Ha, mayli, bu yoqqa, bu yer. O, toshli blok, do'stlar. Mayli, bu стоп, do'stlar. Tikanlar-ku axir. Ana o'tib ko'raylikchi, bu yolg'ondakam, ay, ay, ay. Yolg'ondakam tikanlar emas ekan, do'stlar. Oppa, hop, bo'ldi, do'stlar. Xo'sh, endi ye zombi. Hop. Hop, yaramas. Bitta zombi bor ekan, do'stlar. U ikkinchi zombi, do'stlar. Oppa, hop. Bo'ldi. Xo'sh, endi qayerga? Mayli, bu yerga yuraman. Eshik. Hop, eshik yana, yana eshik. Bu yerda yana eshik va yana, voy, namuncha eshiklar ko'p, do'stlar. Xo'sh, endi mayli, bu yerga yuraman, do'stlar. Mana bu yerga. O, do'stlar, men yutdimmi menimcha? Vau, do'stlar, житель, men yutdimmi? Ha, Kompot, sen finalga yetib kelding. Aytgandim-ku, житель, yutaman deb. Lekin yaxshi quribsan, житель, tan olaman. Juda ham zo'r labirint quribsan. Odamni chalg'itib qo'yar ekan. Xo'sh, bu сундук dagi narsalar mengami? Ha, 3 стак изумруд ham endi senga, mana shu сундук dagi narsalar esa senga sovg'a yutganing uchun. O, do'stlar, bu yerda juda ham narsa ko'p ekan. O, rahmat, житель. Endi sen mening anavimga o'tasan, labirintimga. Qani, yuta olarmikansan, yo'qmi? Xo'sh, bularni olib olaman. Do'stlar, bu nima? A, kristal, изумруд li kristal, do'stlar. Xo'sh, divan, stol, keyin защитник. O, do'stlar, buni qaytib kelaman. Xo'sh, mana narsalarim, do'stlar. Hop, bu juda ham zo'r narsa ekan. Mayli, endi, житель, ketdik tashqariga. Endi sen mening labirintimda qatnashasan. Ketdik qani. Hop, olmani olib olaman. Qani, olmani ham yeb ko'ray. Xo'sh. O, do'stlar, bu juda ham zo'r narsa ekan, olma. Vau, do'stlar, olma ham zo'r olma ekan. Hattoki sariq olmadan ham zo'r ekan. Mayli, житель, tepaga yur. Ketdik. Житель, kamerani ol. Xo'sh, mana kamera senga. Bo'ldi, endi sen kamera senda. O, endi seni kamerang menda, Kompot. Salom, obunachilar, sizlar bilan men Житель. Ha ha ha. Mayli, житель, tezroq o'yin qilmasdan boshlab qo'ya qol. Qani, kim yutarkan? Meni labirintimdan o'ta olarmikansan, yo'qmi? Agar o'ta olsang, men ham senga 3 стак изумруд beraman. Ha, Kompot, men bu labirintingdan easy o'tib ketaman albatta. Qani bo'lmasa men ketdim. Yordam kerak bo'lsa chaqiraman, Kompot. Hop, ochib oldim. Xo'sh, endi bu сундук da nima bor ekan? Kiyimlar, almazli bosh kiyim va kiyim, qizil ishton va oyoq kiyim. Xo'sh, buni kiyib olaman. Men житель manku, menda ko'rinmas ekan. Ha, mayli, hechqisi yo'q. Xo'sh, rang-barang qilich. Mayli, buni ham olaveraman. Ketdim. Xo'sh. Endi mayli, bu yoqqa yuraman. Nima? Anavi nima? Kompot. Kompot, bu yoqqa kel. Ana bu yerdagi nima? Menimcha, kamera o'xshaydi, do'stlar. Xo'p, mayli. Endi nima qilsam ekan? A, do'stlar, menimcha, bu yerda parkur bo'ladi. Mana shu yerdan o'tsam kerak. Xo'p. Lekin lavaga tushib ketsam o'laman. Ha, mayli. Ehtiyot bo'lib o'taman. Xo'p. Hop. Yana bir marta sakrashim kerak. Oppa! Yaxshi, yo'q, bu yerga yurmayman. Narigi tarafiga o'taman. Hop. Opa! Juda ham masofa uzoq ekan. Hop. Hop, bo'ldi. O'tib oldim. Xo'sh, endi mana bu yerga nima? Lazer. Bu qanday lazer? Ay, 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 ay. Jonni yomon olar ekan bu lazer. Kompot. Yaramas, juda ham bosh qotiribdi bu labirint. Ay, ay, ay. Men endi ozgina jonim to'lmasa, keyin keyingisini o'taman. Bitta-bitta o'tmasam jonimni olib tashlashyapti. Xo'sh, menimcha bitta qoldi o'xshaydi. Xo'p, sekin o'tib olsa ham bo'ladi. Endi hop, va bo'ldi. Yaramas, Kompot, juda ham og'ritar ekan bu lazerlar. Xo'sh, endi bu yoqqa yo'q. Nima? 1. Ha, mayli. Eslab qolaman. 1. Xo'sh, endi qayerga yursam ekan? Hop. 6. 6ni ham eslab qolaman. Endi bu yerga 0, mayli. 1, 6, 0, 2, 16, 0, 2 bo'ldi. Eslab qoldim. Xo'sh, bu qanday eshik? Ha, menimcha, do'stlar, mana shu yerga kirsam kerak. Xo'sh. 1, 6, 0, 2. Xo'sh, mana, do'stlar. Hop, voy, golem. Ay, bu rang-barang golem. Mana shuni menimcha o'ldirsam kerak. Xo'sh, 1, 6, 0, 2. Bu yoqqa kel, yaramas. Ma senga, ma yaramas. Ma. Bo'ldi, do'stlar, o'ldirdim. Ha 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 ha. Xo'sh, yutishimga ozgina qoldi degan umiddaman. Endi bu yerdan qanaqa o'taman? Qanaqa o'tsam ekan? A, bo'ldi, do'stlar. Golemdan tushgan рычаг bor ekan. Shu golemni o'ldirganim uchun рычаг tushdi. Yaxshi, to'g'ri qilibman. Xo'sh, endi qayerga? Mayli, bu yoqqa yuraman. Xo'sh. Ishqilib eson-omon yutib olayda. Kompot bo'lmasa 30 так изумруд im qaytarib bermaydi. Hop, nima? Hop, hop. Ay, bu ham jonni olar ekan. Soxtasini qo'yibdi deb o'ylabman. Ay, ay. Ay, tiqilib qoldim. Sal qolsa yopishib qolardim shu tikanli yopishqoq temirga. Xo'sh. Ay, ay. O, finishmi bu? Men yutdimmi? O, do'stlar, men yutdim. Ha, житель, sen yutding, men keldim. Qoyilman senga, житель. Sen ham mening labirintimdan o'tding. Aytgandim-ku senga kompot oson yutaman deb. Mana, житель, senga 3 стак изумруд, man изумруд laringni qaytarib berdim. Mana shu sandiqni ichidagi narsalar esa senga. Sen menga sovg'a berganing kabi men ham senga yutganing uchun sovg'a berdim. O, bular juda ham zo'r narsalar ekan-ku, kompot, sen menga juda ham ko'p narsa beribsan. Juda ham ko'p olmoslar, oltin olma, olmos olma, qizil olma, olmosli kristallar. O, juda ham zo'r-zo'r narsalar bor ekan. Rahmat, kompot. Hattoki kompyuter ham bor ekan. Endi men ham mazza qilib YouTube'ga videolar qo'yaman. Kompot, kattakon rahmat kameralar ham berganing uchun. Obunachilar, endi mening ham kanalimga obuna bo'lasizlar. Men ham endi yangi kanal ochaman. Xo'sh, yana nimalar qoldi? Rang-barang kiyimlar. Bular juda ham baquvvat bo'lsa kerak. Kiyib ko'rsam, kiyib ko'raman. Mayli, bularni yechib turaman. Xo'p, bo'ldi. Ana bularni kiyib ko'raman. Hoppa, bo'ldi. Voy, bu rang-barang kiyimlar juda ham to'ldirib tashlar ekan inventarimni. Ha, житель, juda ham zo'r kiyimlarni senga berdim. O'zim ataylab bozordan qimmatga sotib tanladim. Житель, bu labirintdan o'tolmaysan deb o'ylagandim, lekin yaxshi o'tding. Kompot, yur, tepaga chiqaylik. Mana, bo'ldi, do'stlar, ikkalamiz ham bir-birimizning labirintlarimizdan o'tdik. Men житель nikini oson deb o'ylagandim, lekin yaxshigina qiyin ekan. To'g'rimi, житель? Sen ham mening anavimdan o'tding, labirintimdan. Молодец, житель. Ha, kompot, sen ham o'tding. Senga ham olqishlar. Men seni o'tolmaysan deb o'ylagandim. Молодец lekin. Albatta, do'stlar, video yoqqan bo'lsa, videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin, do'stlar. Kimning labirinti zo'r chiqdi, o'shani kommentariyaga yozib qoldiringlar. O'zinglar fikringlar bilan qiziqmoqchiman. Hammaga xayr, sog' bo'linglar.